Assalomu alaykum Free Fire'chilar. Bugun sizlar bilan Muzon FF kanalida va sizlarni ko'rib turganman. Bag'oy to'g'risaman, bugun nima video ekan deb hayron qolib turgan bo'lsanglar kerak. Bugungi videoyimizda juda ham ko'p odamlar so'ragan narsalardan biri YouTube ni настройка qilish videosi. To'g'ri eshitdinglar-da, YouTube'da juda ham ko'p videolar bor. To'g'risi, meni o'zimni ham YouTube kanalimdan chiqib turadi ba'zida YouTube'da qanaqa настройка qilish, YouTube'da qanaqa setting qilish, dudusuda, balobattar degan videolar chiqadi. Masalan, mana yana bitta shu videolardan biri YouTube kanalni bir kunda pulga ulash 2026 degan videolardan biri. Bunaqa videolarga aldanib qolishinglarni to'g'risi aytganda so'ramagan bo'lardim. Bular aktiv yig'sa yig'adi-yu, sizlar minusga kirasizlar xolos. Vaqtinglarni ketkizganinglar qoladi xolos. Agar kursi bo'lsa, shtobi o'qisangizlar, bir nimadir olarsizlar, lekin foyda berishi garantiyini yo'q. Davaychi gapni qisqa qilgan holatda YouTube'ni настройка qilishni o'rganamiz. Shu kanalingiz bor, настройка qilish kerak, aktiv ko'tarish maqsadida. To'g'risi gap, men o'zim ham hayratda qolaman. Yana o'sha gap YouTube'ni настройка qilish bu men uchun miyamga beraveradigan signal desa ham bo'ladi. Xo'p, jigarlar, YouTube nima? Xo'p, YouTube'da biz mana shunday oyna ochib olishimiz kerak, shtobi sizlar kanal ko'tarish maqsadida. Men o'zim lichni gapiradigan bo'lsam, YouTube kanalni настройка qilish foyda beradimi degan savol bo'lsa, yo'q bolalar, hech qanaqa foyda bermaydi. Agar настройкасini o'zingizga idealni qilsangiz ham. Bu o'zingizga bog'liq, aktivingizni chiroyli qilib o'zingiz ko'tarsangiz, unda foyda berishi mumkin jigarlar. Qani bo'lmasa hozir biz boshlaymiz. Birinchi o'chirtda mana shu oddiygina telefoningizdan boshlaymiz. Chunki hammamizning qo'limizda telefonimiz bor, asosan telefonda bajaramiz bunaqa ishlarni. Xo'p, sizlar iPhone'damisizlar, boshqa bir telefondamisizlar, Google ochib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni oddiyroq va soddaroq qilib aytganda, Google akkauntingizga App Store orqali yoki o'zingizlarning telefoningiz orqali kirib olishingiz kerak bo'ladi bolalar. Yoki bo'lmasa, mana kirib olishingiz kerak bo'ladi. Tak. Bu bo'limda sizlar mana shu oynada, ya'ni Google ilig'i qidiruvga yozadigan so'zinglar bor. Ya'ni YouTube PK deb yozishingiz kerak bo'ladi. YouTube PK. YouTube PK deb yozib olishingiz kerak bo'ladi. Endi yaxshi ko'rindimi bilmadim. Ya'ni sizlar telefoninglarni как PK qilib olishingiz kerak bo'ladi. Yoki sizlarni mana shu Android telefonda 3 ta nuqtacha bo'ladi, tepasida yoki pastida. Meni telefonimda masalan pastida shunaqa knopka bor, ya'ni uni PK qilib olishim uchun. iPhone'da past tomonda bosadigan joy bor. Endi uni sizlarga to'liq ko'rsatib bera olmayman, lekin qidirsanglar topasizlar. Mana shuni izlab topinglar. Menimcha sizlarga eng oddiy zadaniya. YouTube'ni PK qilib olish kerak, tushunasizlar? Ya'ni shu Google orqali Androidchilar ham qila oladi bu narsani. YouTube'ni PK qilib olasizlar. Tak. YouTube'ni PK qilib olganinglardan keyin sizlarning telefoninglar manaqa uzunchoq qanaqadir cho'zilib qolgan telefonga aylanib qoladi. Bu yerda sizlar akkauntinglarni kirgizishingiz kerak bo'ladi jigarlar. Akkauntinglarni kirgizasizlar, keyin avtomatik YouTube PK deganinglar uchun manaqa oyna ochilib qoladi. Ya'ni telefon xuddi Chrome sifat bo'ldi, lekin bu PK ga aylanib qoldi mana. Ko'rishingiz mumkin jigarlar. PK holatiga tushdi. Bosganimda ham mana bunaqa oyna ochiladi, mana. Shtobi PK bo'limiga kirgandek bo'lib qolamiz jigarlar. Xo'p, endi shuni qilib oldinglar deylik, qilib oldinglar. Endi mana bu yerdan ko'rsatib o'ramiz jigarlar. Buni bu yoqqa olib turamiz. Xo'p. Endi mana shuna oyna ochiladi sizlarda ham PK bo'yicha, kompyuteringlar bo'lsa o'zingizga qulay. Xo'p, telefoningizga o'xshab mana shunday holat ochiladi. Kanalingizga ochish degan joy chiqadi, ko'k rangda turadi. Kirib olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Kirib oldik. Bu meni o'zimning shaxsiy kanalim va endi bu yerda video boshqarish degan joyga kiramiz. Sizda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Prosta rus tilida bo'lishi mumkin. Men ikkinchisida video boshqarish. Xo'p. Video boshqarishga bosamiz va mana bizga oyna ochib beradi hozir 1 minutda. Mana ko'rishingiz mumkin, oyna ochilib berildi. Bu yoqqa o'tkazib olsak ham bo'ladi buni. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana haqimdagi ma'lumotlar, kanalim nechta podpischik yig'yapti, prosmotr yig'yapti, mana bunaqa narsalar turadi. Bu o'zingiz uchun kerak. Statistikalarni to'liq ko'rishingiz uchun hamjamiyat tudusida, hamjamiyat bu o'zbek tilida yozilgan. Bu odamlarning kommentariyalarini o'qish, shtobi kimdirlar qaysidir videoga yozgan bo'lsa, o'sha videodan chiqarib beraveradi har kungina. Xo'p, biz bunga kirmaymiz. Biz eng pastda turgan sozlamalar bo'limiga kiramiz. Sozlamalar mana bu yerda turibdi. Shundoqqina kameram tagida. Xo'p, sozlamalar bo'limiga kiramiz mana sozlamalar.
Bu yerda USD AQSh dollar turibdi. Shunda turaversin molli. Kanal mana Qozog'iston qilib qo'yganman, chunki Qozog'iston bizga anchagina o'sha yaqinroq davlatlardan biri hisoblanadi. Endi men ham shtobi sizlarga o'xshab qiziqqanman, YouTube'ni nastroyka qilsa bo'lar ekan, qanaqa qilsam ekan, qanaqa qiladi deb ikkilanib yuraverganman-da. To'g'risini aytganda, mana shu oddiygina joyi bu как biznes desa ham bo'ladi. Kalit jumlalar, masalan qaranglar, bu kanalingiz haqidagi ma'lumot kirgizishingiz kerak. Qozog'iston masalan tagida kalit jumlalar. Masalan deylik, siz YouTube'ingizni nimalar deb izlashadi masalan. Masalan deylik, Free Fire deb qidirgan paytda sizni YouTube'ingiz kalit jumlalar hisoblanadi va sizni YouTube'ingizni qaysidir videolar, o'sha qaranglar, shu yerda ham video yegan bo'lish kerak-da. Bu sizlarga kalit jumla xolos sizlarga tak chiqarib berish mumkin. Elik bu ham narsa. Kalit jumlalar, masalan Free Fire deganman, Free Fire jumlalarida chiqib kelishi mumkin. Ya'ni Free Fire O'zbekiston, Free Fire UZB, Muzon FF, Muzon, Free Fire sozlamalar, Free Fire headshot va hokazo. Mana shunday kalit jumlalarda chiqib kelishi mumkin deyiladi. Bu ham yordam beradimi o'zim ham bilmayman. Lekin 50 barmani anchadan beri turibdi. Hozir paytda 50 mingta podpischik bor. Почтимanda agar sizlar podpiska bosib olsanglar, balki 50 mingdan tezroq borardi. Vaqti ozgina qolgan. Xo'p, keyingisi yoniga o'tqizsak, bular bizga kerak emas, bu ham bizga kerak emas. Xullas mana shu oyna bor ekan, bu yerga iloji bo'lsa sun'iy intellektdan emas, o'zingiz qo'lingiz bilan kanalingiz haqida biron idealni dahshat qilib yozing. Shtobi Free Fire, telefon streamer, balobattar deb yozing. Iloji bo'lsa ko'p bo'lib ketmasin, chunki YouTube'ning o'zini ham anaqa boti ham aytgan menga, ya'ni bot deganda sun'iy intellekt ham aytgan, shtobi ko'p ma'lumot bo'lsa adashtirib yuboramiz deganda qanaqadir qilib tushuntirgan. Endi sizlarga dehqoncha aytyapman. Xo'p, endi yuklamalar, sozlamalar. Yuklash sozlamalari nima bu? Masalan deylik, har bitta videoingizga nom qo'yib o'tirasiz-da, Free Fire deb, ili Free Fire stream, Free Fire bir balo deb yuklash sozlamalari. Bu masalan katta video qo'yganingizda, ili bo'lmasa ana shorts qo'yganingizda, mana bu nomida, как hozir men shorts qo'ymoqchi bo'lsam, o'zi avtomat tarzda Free Fire deb yozib qo'ygan bo'ladi. Keyin uni orqasidan qulayroq bo'lsin deb, orqasidan videoga qanaqadir izoh beraman. Tushundinglar? Sizlarda ham xuddi shunaqa holat bo'lib qoladi, buni yozib qo'ysanglar. Keyin mana tavsif, har bir videoga, shortsga описание yozib o'tirishimiz kerak va bu o'ziga yarasha qiyin. Lekin mana shu tavsif bo'limi har bitta videoingizga o'tadi. Har bitta videoga описание hisoblanadi. Siz o'zingiz uchun har bitta videoingizga qanaqadir nom qilib, kanallaringizda silkalarni qo'yasizmi, bir balolar qilib описание qo'ysangiz, har bitta videongizga o'tadi. Shorts deysizmi, katta video deysizmi, hammasiga. Ya'ni qo'yib o'tirishingiz shart emas. Xo'p. Mana shuni yozib qo'yamiz. Keyin hammaga ochiq. Buni o'zingizga holatingizga qarab, masalan har bir shorts, har bir videoingiz hammaga ochiq turgan bo'lsa qo'yilib ketaveradi-da. Agar siz maxfiy qilsangiz bo'ladi, havola orqali qilsangiz bo'ladi, hammaga ochiq qilgan yaxshiroq. Xo'p, endi taglar. Endi bu taglar. Endi taglarni ham sizlar yuklash sozlamalari, ya'ni katta videoga ham, shortsga ham prям jostko yeydigan eng katta aktiv. Men buni sun'iy intellektdan qilganman. O'zbekistonda eng katta podpischikka ega bo'lgan insondan tortib, mana shu insonlarning eng ko'p videosi nima orqali yeyapti, nima orqali prosmotr olyapti, hammasini menga sun'iy intellektdan so'ragan, hammasini menga qo'yib ber deganman. Ya'ni yozib ber deganman taglarni. Va u menga hamma taglarni o'zbek tilida yozib bergan. Masalan, nima deb yeyishadi? Masalan, albatta o'zbeklar Free Fire deb yozadi. Free Fire O'zbekiston deb yozadi. Free Fire UZB deydi. Free Fire UZ deydi. Free Fire sozlamalar обязательно qidiradi, настройка. Free Fire headshot deb izlaydi. Free Fire, mana hamma Free Fire asosan Free Fire ga taqaydi. Mana orada hatto Zuvarmax ham bor, ya'ni eng katta prosmotr, ya'ni podpischikka ega bo'lgan insonni ham qidirib topgan O'zbekistonda va o'shani bittada menga taxlab bergan. Qolganida Free Fire Muzon FF, Free Fire yangiliklari mana qidirishadi. Free Fire Pro, Free Fire 1.1 bo'lsa 1 Free Fire Uzbekistan, Free Fire vs PUBG Mobile, hattoki Free Fire chilar mana shuni ham qidiradigan borib. Free Fire O'zbekiston telefon streamerlari. Tushundinglar? Mana shu holatda tavsiya yozib chiqqanman. Bu menga ancha vaqtdan beri ishlov berilgan va ancha yerdan beri turibdi. Va bu menga foyda beryaptimi bilmayman, lekin mana shuncha paytdan beri podpischik yig'ib kelyapman. Lekin bu o'sha aytganimdek sizlar so'ragan narsa, nastroyga. Xo'p, endi kengaytirish sozlamalar. Bu ham xuddi o'shanga o'xshaydi, kengaytirish sozlamalar. O'sha videoingiz, o'sha kanalingizdagi o'sha sozlamalar bular ham yordamchi sozlamalar. Masalan,
turkum o'yinlar. Mana siz ham o'yinlar deb qo'ying. Turkum o'yinlar turadi. O'yin nomini keyin yozib qo'yaverasiz. U bittalar mana qilib o'yin qaniydi, mana deb bosib o'tirmish, o'zi tayyor qilib o'yinlar qilib qo'yadi. Keyingisi til va taglavhalar sertifikatsiya. Mana video o'zbek tilida akalar. Nomi o'zbek tilida. Qolganiga tegmaganman. Bilmadim, menga kerak emas. Xo'p, keyingisi ruxsat kerak emas. Hamjamiyat, bir balo sozlamalar. Bular ham kerak emas. Kelishuvlar kerak emas bolalar. Keyin mana saqlash knopkasini bitta bosasizlar. Mana bosa saqlash knopkasini bitta bosasizlar, keyin mana yerdan tasdiqlaysizlar. Tamom yerlar uje настройкаlar tayyor. Endi qolgan настройкалaricha desanglar, qolgan настройкалар vashshe yo'q jigarlar. Qolgan настройкалар o'zingizlarga bog'liq. Ketdi biz sizlar bilan video qo'yishni ham o'rganamizmi degan video qilardim, lekin bolalar to'g'risini aytganda bu narsa sizlarga qanchalik foyda beradi bilmayman lekin. To'g'risi ketdi bo'lmasa sizlar bilan bitta o'rganib ketamiz. Nima demadinglar? Video yuklashni bosamiz, hammamiz mana shu kompyuter orqali, PK orqali qilaman, to'g'ri tushuninglar. Bitta videoyimni tanlab olaman har doimgidek. Hozir mana bitta videoyimni tanlab oldik. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi men nomiga Free Fire deb yozib qo'yganim, Free Fire bo'lib turibdi mana jigarlar. Orqasidan esa masalan o'zimning fikrimni yozishim mumkin, masalan videoga bo'lgan fikrimni. Описание ham o'sha boya настройка qilganimizdek turibdi jigarlar. Bu yerdan rasm qo'ysak bo'ladi. Videolarni tanlasak bo'ladi. ABV sinonim degani ham bor. Video tanlash bu videoni ichidan 3 ta rasm o'zi tanlaydi, yoqqanini tanla deydi. Qolganini tanlay olmaysizlar. Fayl yuklash so'zlamasini bossanglar, sizlar o'sha ustiga qo'ymoqchi bo'lgan rasmiylarni formatiga qarab, bu yerga qo'ysanglar bo'ladi. Oldin bunaqa funksiya yo'q edi jigar. O'zi random tanlaverardi. Xo'p, playlistlar nima? Playlistlar bu o'sha albom degani. Masalan, albom, mana hayotda ham albom ishlatgan bo'lsa kerak. Onajonlarning eski rasmlari o'sha albom hisoblanadi. Birinchi albom, ikkinchi albom. Odamlar o'sha albomga qarab tanlashadi ekan. Xo'p, pastroqga tushiramiz. Bu kerak emas, tanlab o'tirmaylar. Ha yoki yo'q, qaranglar, auditoriya, ha yoki yo'q, qaranglar. Agar sizlar ha bolalar uchun yaratilgan desanglar ham aktivlar uchadi, yo'q bolalar uchun emas edi desanglar ham aktivlar uchadi. Prosta u videoning o'ziga bog'liq-da, zo'r bo'lsa, zo'r. Tushundingmi? Xo'p, ha bolalar uchun yaratilgan desanglar, kommentariy yo'qolib qoladi. Kommentariy umuman yo'q bo'ladi. Tushunyapsizlar? Ya'ni kommentariy yoza olmaydi hech kim. Yo'q bolalar uchun yaratilmagan desanglar, yosh kattalar uchun belgilanadi va 18 yoshdan tepa insonlar ko'radi. Ya'ni Google ni 18 dan tepa qilgan ochgan odamlarga videolar ko'rinadi. Va yana degan so'zni bosamiz va pastroqqa tushiramiz va pastroqqa tushiramiz. Qolgan настройкалар bularga vobshe tekkanim yo'q, urmimda. U siz ham tegmasangiz ham bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, boya aytganimdek, teglarni mana endi yozib o'tirishim shart emas. O'sha aytganda teglar har bir videoga kerak. Albatta uni qanaqa holatda nima bu o'zi videoga sal yordam beradigan narsalar deb tushunganman men ham, chunki bu ham teglar qilib qo'ygan. Mana videoingizdagi kontent odatda xato yozilsa, masalan videodagi kontent xato yozilsa qanaqa ma'noda? Video kontenti umuman boshqa temada bo'lsa, oddiygina qilib aytganda, boshqa temada bo'lsa, teglar yordamida berishingiz mumkin. Aks holda videolaringiz topishda teglar muhim ahamiyatga ega emas deb qo'ygan. Ya'ni nima deyapti? Agar videoyingiz qanaqadir Free Fire bo'yicha, lekin PUBG Mobile qo'yib yuborgansiz, masalanda, shtobi bu holatda mana shu teglar orqali Free Fire'larga yetib borishga yordam beradigan narsa ekan bo'ldi. Va sana albatta prosmotring, подписчикini ham ko'tarishga yordam berishi mumkin ekan. Ya'ni o'sha aytganimdek, teglarni biz настройкада yozdik va Free Fire o'zbek hammasi mana turibdi. Yozib o'tirishim ham shart emas. Hattoki til va taglavhalarni ham o'zimiz boya qilgan edik, o'zbek tilida va hokazo. Lekin bitta narsasini qilishinglar kerak bo'ladi. Kompyuterning versiyada o'yinlar degan so'zni ko'ryapsizlar, o'yinlar. Biz buni o'yinlar qilib qo'ydik, lekin uni nomini yozib bo'lmaydi-da. Buni o'zingizlar yozishinglar kerak bo'ladi. Garena Free bular rus tilida bo'lib qolibdi. Garena Free bular uzr Garena deb yozish kerak emas. Free Fire deb yozish kerak. Free Fire deb yozamiz. Yezalar. Free Fire degan yozish qilmayapti-ku. Free Fire. Mana Free Fire. Free Fire Max Free Fire'ning o'zi bor. Free Fire 2017, Free Fire 2021. Bu o'zingizga qarang. Ikkalasini ham tanlab ko'rganman. Baribir foydasi yo'q. Videoingga qaralgan hammasi. Free Fire. Bo'ldi, endi bitta men bu keyingini bosaman. Keyin bu yerdan subvektorlar degan bor, maxsus teglar, yakuniy lavha, karta, viktorina degan so'zlar bor. Bular sizlarga
kerak narsa emas. To'g'risi o'tkazavoringlar bular narsa вообще kerak emas. Ko'rib ezilib ketganman. Va oxirgisi. Qaranglar, tekshiruv degan bo'limida agar videoingiz qo'yildi-ya, videoingiz tagidan yuklanmoqda 33% bo'ldi, 900 daqiqa bo'ldi deb sabr qilib kutsangiz, mana shu yerda bitta so'z chiqadi. Mualliflik qoidasini buzgan bo'lsangiz, tagidan o'sha qaysi musiqa, asosan mualliflik qoidasi musiqa bilan buziladi. Musiqa bilan buziladi. Agar siz mualliflik qoidasini umuman buzmasdan doim video qo'yib yurmoqchi bo'lsangiz, doim mana shuni kutib turasiz. Va tagidan keyin so'z chiqadi. Mana shunaqa musiqani sen mualliflik qoidasini buzibsan deydi. Keyin orqaga qaytish bosib, yana siz o'zingiz biladigan CapCut deysizmi, ishlatadigan Adobe Premiere Pro deysizmi, o'shanga kirib musiqasini o'zgartirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Bundan o'zidan o'zgartirsangiz ovozini yo o'chirib yuborsangiz bo'ladi, yo ovozni o'chirib yuborsangiz bo'ladi. Bu degani siz gapirgan videolaringiz bo'lsa, uni ham o'chirib yuboradi. Unutmanglar. Musiqa ishitilib turibdi-yu, musiqani o'chirish kerak-ku, to'g'rimi? Siz gapirgan gapingizni ham bezuk qilib qo'yadi. Bu yomon albatta. Shuning uchun o'zingiz kirib yana qaytadan to'g'rilab chiqasiz. Agar mualliflik qoidasi buzilmagan bo'lsa, mana yerda ptichka bo'lib, galochka bo'lib qoladi. Endi chop etish bosamiz akalar. Chop etishni bossanglar, bo'ldi, avtomatik video yuklandi, balo bo'ldi deydi va qarabsizlarki video tayyor jigarlar. Men yuklash bekor qilib yuboraman, chunki menga kerak emas. Tamom jigarlar, bugungi videomiz shundan iborat edi. Boshqa qiladigan ishimiz ham yo'q, lekin sizlardan bitta narsani iltimos so'ramoqchi edim. Agar shu kanalimni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana shu kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Mozdon FF kanalim 48000 nechadir obunachi bo'lgan va 50 k ga ozgina qoldim akalar. Yordam beringlar, podpiska bosinglar, qo'llab-quvvatlanglar. YouTube'da boshqa nastroyga qolmadimi shunda deyotgan bo'lsanglar, yo'q akalar. Mana shu oxirgi nastroyga ko'tarilish, monetizatsiya yondirilish. Bolalar, monetizatsiya degan narsasini yoqqan taqdiringda ham kopeyka beradi bolalar. Amerika qilib olsang ham, boshqa qilib, O'zbekistondamisan baribir kopeyka beradi. Bilmayman ular Amerikani o'zidan qanaqadir qilib registratsiya qilib ochgandir, lekin bolalar, sizlar Rossiya qilib ochishingiz kerak. YouTube o'yin tematikda. Nimaga? Chunki sizlar Garena Free Fire'dan galochka olmoqchi bo'lishingiz mumkin. Balki PUBG Mobile'dan. Sizlar SNG davlati bo'lishingiz shart bo'lishingiz kerak-da deb o'ylayman. Chunki men o'zim mana shu SNG davlatidan ochilganda shunaqa deb o'ylayman. Monetizatsiya 3 million prosmotrga $13 to'laydi xolos akalar. 3 million prosmotrga adashmasam 3 million yoki 4 million. Bu akalar ko'p emasmi bolalar? $13. Bosilgan like, bosilgan prosmotrdan hech qanaqa prosmotr berilmaydi. Videoni nimadiriga beradi xolos. Bolalar, monetizatsiya O'zbekistonda yondirilmagan. Qiziqib o'tirmanglar u narsaga. Vaqtinglar ketkizib, o'zinglarni qiynab, O'zbekistondan ochgansan, kontentni O'zbekistondan qolsan bo'ldi, qo'ling qichib teginma jigar. Eng zo'r ma'quli shu. Kanalimga obuna bo'linglar, jigarlar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Assalomu alaykum.